Assalomu alaykum hammaga. Avtoelektrik sohada ishlagan aka-ukalarimiz uchun hozir Cobalt mashinamizga start stop qo'ydik. Vatan degan start stop O'zbekistonda teriladi. Sifat yaxshi buni. Hozirgi kunda 590 ming so'm, 600 ming so'm atrofida sotilyapti. O'rnatib berish xizmati 100 ming so'm bo'ladi Cobalt mashinasiga. Mashinamiz avtomat korobka. Bir ikkita obunachimiz so'raganda avtoelektrik sohada ishlaydigan Zamok zajigani ulanishini so'raganda, zamok zajigani esa shunaqa stiker bo'ladi. Qizil rang bor, sariq bor, ikkita oq bo'ladi. Ulanish uncha qiyin emas buni. Mana elementda stiker bo'ladi. Elementda stiker bo'ladi, o'zi qo'yib yurganlar bo'lsa biladi. Hop, qizilda cherez zamok bo'ladi, oxirgi polojeniya. Sariq atsisi 1 bo'ladi. Oxiridagi oq bu stikerdagi oxir oq bo'laman. Oxiridagi oq qovlanadi, o'zi ikkita oq bo'ladi. Keyin oxirdan ikkinchisi, oxirdan bu ikkinchisidagi oq qovlanadi bo'ldi. Hech qanaqa muammosiz zavod bo'ladi. Mana startovni ishlab turibdi hozir. Tormozni bosib bitta bossak. Startovni ishlab turibdi. Mana tormozni bosib bitta bosamiz. Mashinamiz zavod bo'ldi. Hech qanaqa muammosiz, mana JM izolentada qilingan. Akkuratni darajada ishlaydi. Chanaq simlar chiqib qolmagan. Chiroyli qilib yig'ib yuboramiz buni. Bu ulanish simlari hammasi instruksiyasida bor. Tepada stator zajigani deyilgan. Bu signalni qo'ygan payti statorni sariq sim bilan yashil sim qilaveramiz, zavod bo'ladi. Bunisi oq korobkali bo'ladi. Bunisi hozirgi ulaganimiz mana shunaqa bo'ladi. KPP deyilgani jigar rangdagi pastyani minusga beraveramiz. Agarda mashinamiz mexanika bo'lsa, skor datchikka ulaymiz. A kuk axranini bu simga ulanadi quflaganda podsvetkan o'chirish uchun. Hop. Yashil sim, tormoz deyilgan. Tormoz bo'lsa plus kelan simga ulanadi. Sariq generator, qora pastyani minus, hop, qizil pastyani plus ulanadi. Ikkinchi blokka keladi. Ikkinchi blokka mana yozilgan. Zamok zajigani. Hozir aytganlarimdek bir xil qilib ulanadi. Ulan shuncha qiyin emas. Akkuratni tiqib, mana shunaqa qilib ulasak bo'ladi. Tanishlarga tarqatib qo'yamiz. Yaxshi maqsadda foydalansa bo'ladi, e'tibor uchun. Hammaga rahmat.